Buyuk bobomiz Amir Temur tavalludiga bag'ishlangan tadbirda yig'ilib o'tildi. Ozod o'g'lim, hur Hamma o'g'lim, o'quvchilar uchun ham, o'qituvchilar uchun ham, umuman xalqimiz uchun ham Amir Temur shaxsi juda ham ulug', davlatchiligimizning asoschisi sifatida xuddi bobomiz kabi haqiqatsevar, yurtsevar, vatanparvar bo'laylik. G'alaba o'zi zahar. Ammo men mag'lubiyatda ham bunchalik aziyat chekmagan edim. Asal berib parvarish qilgan jigar ko'rsam, menga zahar tutsa-ya. Shunda men sohibqironim, mening maslahatim ermas, iltijoyim shuki, O'shal, o'shal Turon zamin sultoni Hazrati Amir Temur qurboniga iltijo qilaman. Nafs ipin uzar bo'lsang, baxt ichra suzar bo'lsang, bir esking buzar bo'lsang, avval o'nta qur o'g'lim. Bizning ilm maktabi bo'lgan dunyo matlabi, Buxoriy bobong kabi qilgin tafakkur o'g'lim. Uyg'on o'g'lim, tur o'g'lim, g'aflatdan yuz bur o'g'lim, bo'l hammadan zo'r o'g'lim. Uyg'on o'g'lim, tur o'g'lim. Ulug'bek osmon